kimki ovqatni dori kabi yemasa, keyinchalik dorini ovqat kabi yeydi. Bitta muhim qoida bor, shuni bilib olinglar. Mana kim shu qoidaga amal qilsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Ochig'ini aytaman, bu muammo o'zimda ham bor. Hozir shuni ustida ish ketyapti, ya'ni o'zimni ovqatlanish rejimimni to'g'irlash. Uyqu rejimimni to'g'irladim, sport qo'shdim hayotimga va ovqatlanish rejimimni to'g'irlab turib bir dastur qilib, shu dasturni xalqimizga bepulga tarqatib sog'lomlashtirish maqsadi bor. Bitta oltin qoida bor. Shu qoidaga rioya qilinglar. Demak, kimki ovqatni dori kabi yemasa, keyinchalik dorini ovqat kabi yeydi. Mana juda zo'r narsa-da, buni qanaqa tushunish mumkin? Yani ovqatni dori kabi yeyish masalasi. Ya'ni masalan sizga men 10 ta dori yozdim. Siz mendan so'raysiz, doktor, men bu nimaga? Bu nimaga? Bu qaysi vaqtda ichiladi? Buni nimaga kechqurun ichib bo'lmaydi? Men buni kunduz ichiladi. Men buni hammasini so'raysiz. Ovqatimizni ham shunaqa nazorat qilishimiz kerak. Ya'ni bu ovqat desam menga zarar beradimi? Bermaydimi? Foydasi qancha? Zarari qancha? Ana, ko'rdingizmi? Bu ovqatni kechqurun yesam bo'ladimi? Yoki kunduz yeganim ma'qulmi? Ertalab bu narsani yesa bo'ladimi? Yoki tunda soat 21:00 yoki 23:00 da ovqatlansam bo'ladimi degan savolni odam o'ziga berish kerak. Buni nomini ovqatni dori kabi yeyish deydi. Agar kim shu ishni qilsa, kelajakda dori umuman iste'mol qilmaydi. Lekin shu ishdan uzoq bo'lgan odam kelajakda dorini ovqat kabi yeydi.